Yigit hozir menga ikki martalab qaradi. Yo'q, man Qaradingmi? Qaradi. Qaradingmi? Зря Ha, qaramadim, rotini Ey, tuhmat aldama, qilyapsan. qo'lini qo'lima, aldama. Qiz bola bilan нормальный gaplash. O, al qo'lingni, al, al. Kimsan o'zi? Oy. Tisim qani? Ey. Hey! Ana boringlar, uringlar. Bir ikki uchga hammamiz borib uraylik. Iltimos. Ey, o'l, yer. Bir, to'xta, uchga sanamadi-ku. Bir. Разминка. Ikki. Hey, ur. Ur, ur. Ur. Man qiz bola urmayman. Men uraman. Miya zarbasi. Endi kalla ishlab ketadi. San ham nimadir qil. Ha? Nega? Nima bu? Qiz bolani sumkasida hamma narsa bo'ladi. 5 kilolik gantel tushib ketsa ham hayron qolmasdim. Ke. Mana muring, mana muring. Ha, ke bacham, tez. Ko'tar. Tez to'xta.